Jigar, kalyan pulini qanday to'laymiz? Yarovnikilarga borasam? Og'ayni, esingdami, u kuni sendan 20 000 so'rab turuvdim. O'shani yarim soatda qaytarib oldim, bilasan? Ha, esimda, esimda. Bu mana 25 yildan beri o'rtoq bo'lsak, man seni sinagandim. 25 yillik sinovimni o'tdik, jo'rajon, tabriklayman seni. Ha. Man aslida millioner emas, milliarderman. Tushunyapsanmi? Mana bu senga kartochka, buni ichida 1 million dollar puli bor. Xohlasang moshina ol, xohlasang uy ol, uydagilaringga ber. Endi mazza qilib yasha. Rostdan, o'rtoq, bu mangami? Endi hayotim luxury bo'lar ekanda. Ha, do'stim, rostdan senga hozir bir soatdan keyin samolyotimiz bor, san bilan ketamiz. Rostdan, o'rtoq, qayerga ketamiz? E, o'rtoq, hozir keladi samolyot, Ispaniyaga boramiz, Barselona Real o'yinini bitta ko'ramiz, keyin chiqib Italiyaga o'tamiz, Loro Pianodan yaxshi kiyimchalar olamizda. Сразу mana Dubayga boramiz, arablar bilan o'tirib kalyan chakamiz, jo'rajon. Rostdan? Конечно, milliardermiz endi. Ye, rostdan, o'rtoq. Bor, kalyan chakamizmi? Ye, men bunga ishongandim, bilardim seni milliarderligingni, o'rtoq. Bilasan, ana do'stim, samolyotimiz ham ketdi, endi yur, ketdik, ketamiz. Tur, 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 jo'rajon, tur, tur. 5 minut tualetga chiqqanimga uxlab qoldingmi? Karta qani? Qanaqa karta? E, tushimda milliarder eding, karta bergan edi. Jo'rajon, tushga nimalar kirmaydi, yur, ketsak.